Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, mana 40 ga 40 kolonna опалубка larimiz chiqyapti. Дом chakalarimiz 50 komplekt заказ qilishgan. Xolos, mana. Kimga shunaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, kolonnani eng удар i. Xudo xohlasa, bor sotuvlarda. Seysmo опалубка larimiz bor. 30 ligi ikki marta qayrilgan. Degan holatda. Faneralari Suezadan bo'ladi. Aytib taklab qo'ygan, aytgan holatda yig'iladi. Kimga qanaqa mahsulotlar kerak bo'lsa, aloqaga chiqarasizlar. Бетономешалка, zina опалубка larimiz, barcha qilishlar hammasi bor. 80 опалубка larimiz, 1 metrlik опалубка lar. Hammasidan bor.